Bugun hammaga akalar, ukalar, xudo xohlasa ishlarni boshlaganmiz. 11-iyul bilan xullas sergilaydigan joyimizda furgonlarimiz, tentlarimiz tayyor bo'lgan. Bu furgonimiz Labo bo'ladi. Labo 7,5 qalinlikda sendvichdan bo'lgan. Sendvich qanaqa bo'ladi deydigan bo'lsanglar, sendvich qalinligi mana shu 7,5 bo'ladi. Xullas mana tayyor bor xullas. Mana bu yoqda yana 3tasi bor. Buni ish jarayonida hozir 3tasiga qo'yilgan mana. Tayyor turibdi. Berib yuboramiz akalarga. Hop, ikki tomonlari mana sendvich bo'lgan. Hop, sovutadigan sistemasi, yonboshda qo'shimcha eshigi, gaz, bas hamma narsasi bor, tayyor. Hop, bunga keladigan bo'lsa, tentli furgon bo'lgan. Xullas, koronalar qo'yilgan. Akalar, bitta narsani ko'rsatmoqchiman. Mana bu zavodskoy bortliniki. Ha, hozir chiqayotgan ekan, zavodskoy bortsiz chiqayotgan ekan. Bizga ham bitta kelib qoldi. O'zimizning mashina sotiladi. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi, sotiladi akalar. Ikkita tayyor bor.